Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun Samarqanddan Abbos aka firmasiga keldik. Mana qayerda? Soting undan bitta. Mana kaliflar. Burgund самка ekan bu. Bu kalif самка. Ninagali qilyapti ekan. Mana Bepul emas, puliga, akajon. Самка. Bolalarga. Nima deyman? Amir nima bo'lar? Самец. Burgun самец. Kalif самец. Gavan окрас. Aka, ishonmasangiz, Mana. beradi, ana shu chonni 200 ming so'm. Mana Izabella. Igol, Izabella va onasi ham gold ekan. Hali sutdan tuymagan ekan. Olasi oldik biza. Onasini Ha. oldikku. Shu uchun endi nima nobud bo'lib qolmasin dedi-da. Mayli, ha, oling dedi. Yana aytib kelganimiz uchun anaqa qildilar, aka. O'zi o'sha mana. O'sha aytdim, bitta dedim, самка sidan berasiz dedim. Mana uchta dedim, самец olinman dedim. Самец nima qiladi? Uncha самец ni o'shanga qo'shishga dedim. Berasiz ikkita самка sidan dedim. Abbos aka, agar to'g'ri kelsa, bitta moda bering, aka, shular akalarga. Manga lekin kerak emas, aka. Narsa yo'q manda. Aynan. Bitta video bitta.